Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Bugungi video lavhamiz abstrakt fikrlash haqida. Avvalo abstrakt deganda biz qanaqadir mavhum narsani, bir g'oyani tushunamiz. Mana masalan, shakl deganda bu toki men sizlarga uni qanaqa shakllagini aytmagunimcha uni tasavvur qila olmaysizlar. Chunki shakl deganda bu abstrakt narsani tushunamiz. Ya'ni shakl deganda bir g'oyani tushunamiz, shaklligini. Endi men agar sizlarga doira yoki uchburchak aytsam, unda xayolingizga o'sha konkret shakl keladi. Yoki bo'lmasam rang desam, uni aynan qanday rangligini bila olmaymiz, lekin rangligini tushunamiz, faqat o'sha rang degan fikrini bilamiz, g'oyani bilamiz, ammo aynan qanaqa rangligini bilmaymiz. Demak, mana shu rang, shakl, yoki bo'lmasam avtomashina deganda bular hammasi abstrakt narsalar. Endi abstraktlashish deganda esa uzoqlashish degan narsani tushunsak bo'ladi. Bunga misol keltiradigan bo'lsam, mobil ilovalar dasturchisi degan kasbni o'ylasak, bu aniq bir kasb. Endi undan biroz abstraktlashadigan bo'lsak, dasturchi degan kasbga chiqamiz. Undan ham yana abstraktlashadigan bo'lsak, masalan, aytishnik degan sohaga boramiz. Aytishnik dasturchiga qaraganda yana ham umumiyroq kasb. Yana ham endi abstraktlashadigan bo'lsak, bunda ishchi degan kasbga boramiz, ya'ni umumiy ishchi. Demak, qanchalik biz abstraktlashsak, shunchalik yuqoriroqqa, umumiyroq bir tushunchalarga chiqamiz. Endi hammamizda abstrakt fikrlash qobiliyati u yoki bu darajada rivojlangan bo'ladi. Hamma odamlarda bor bu narsa, faqatgina ba'zilarda kamroq, ba'zilarda ko'proq. Ayniqsa dasturchilarda abstrakt fikrlash qobiliyati boshqa kasblarga qaraganda ko'proq rivojlangan bo'ladi. Chunki biz dasturchilar asosan miyamiz bilan ishlaymiz. Oldin o'sha dasturni miyamizda tasavvur qilib olamiz. Ya'ni har xil o'sha ma'lumot tuzilmalari, masalan, queue, stack, ro'yxatlar, ularni ustida loop qilish, har xil mantiqiy operatsiyalarni bajarish, ya'ni biz dasturni avval miyamizda kompilyatsiya qilib olamiz. Undan keyin unga yechim topganimizdan keyin uni o'sha kod yozib, demak, dastur holatiga keltiramiz. Shuning uchun ham dasturchilarda abstrakt fikrlash qobiliyati boshqa kasblarga nisbatan ko'proq bo'ladi. Mana masalan, bitta sinfda faraz qilaylik 15 ta o'quvchi o'tirgan bo'lsa, o'quvchi bironta darsni tushuntiryapti. U darsni agar abstrakt fikrlash qobiliyati ko'proq rivojlangan bola o'sha darsdagi o'tilayotgan konseptlarni tushunganida, u konseptlarni oldingi o'tilgan darsdagi konseptlar bilan solishtirib, ulardan qanaqadir patternni topa oladi va xayolida o'sha qanaqadir xayoliy karta tuzib, o'sha bu darslarni ma'nosi nima, bulardan maqsad nima, xulosa chiqara oladi va keyinchalik mana shu o'rgangan konseptlarni, patternlarni boshqa joylarda ham qo'llashi mumkin. Endi abstrakt fikrlash unchalik rivojlanmagan bola esa faqatgina mana shu darsni o'zi mana shunaqa ekan deb tushunadi. Lekin uni boshqa tomonlama qo'llamasligi mumkin, undagi patternlarni ko'rmasligi mumkin. Abstrakt fikrlash qobiliyatimizni tekshirib ko'rishlik uchun men mana shu kichkina savol tayyorlab qo'ydim. Mana ekranda bitta o'simlikni poyasi bilan ichimlik ichadigan poxolni ko'rib turibmiz. Mana shu ikkalasida qanaqangi o'xshashlik ko'ryapsiz? Shularni o'xshashliklarini o'zingiz uchun qayd etib qo'ying. Men o'zim aytadigan bo'lsam, agar birinchidan ularni rangi o'xshash, ya'ni ikkalasi ham yashil rangda, bu birinchi o'xshashlik. Ikkinchidan shakli ham o'xshaydi. Ikkalasi ham silindr simon shaklda. Va yana ham chuqurroq, ko'proq o'ylaydigan bo'lsak, ya'ni ularni ikkalasini bajaradigan vazifasi tomonlama o'ylaydigan bo'lsak, ularni ikkalasi ham suvni tortish uchun ishlatiladi. Men mana shu uchtagini o'xshashligini ko'rdim xolos. Balkim siz yana ham ko'proq o'xshashliklarni ko'rayotgandirsiz. Agarda boshqa o'xshashliklarni ko'rayotgan bo'lsangiz, videoni ostiga yozib qoldiringlar, hamma uchun qiziq bo'ladi. Albatta, hozirgi zamonda plastik poxoldan foydalanish butun dunyoda kamaytirilyapti. Shuning uchun sizlarga ham plastik poxoldan foydalanishni maslahat bermayman. Qog'oz poxolga o'tilyapti. Xo'p, abstrakt fikrlash nima uchun kerak deganda, mana hozirni aytganimdek, abstrakt fikrlaganimizda biz
o'sha g'oyalardan kelib chiqadigan har xil patternlarni, o'xshashliklarni ko'ra olamiz va uni yordamida biz ma'lum muammoga yechim topa olamiz. Ya'ni bizda qanaqadir kreativlik bo'lishiga yordam beradi. Endi abstrakt fikrlashni rivojlanishida ko'p qirrali jarayon hisoblanadi. Ya'ni abstrakt fikrlay olish uchun avvalo biz masalan dasturchilik nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsam, avvalo biz o'sha o'zimiz yozadigan dasturlash tilini yaxshilab bilishimiz kerak. Har xil o'sha konstruksiyalarni tajribamiz oshgan sari har xil dizayn patternlarini, solid tamoyillari bo'ladimi va boshqa frameworkga tegishli boshqa narsalarni hammasini yaxshilab o'rganishimiz kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'sha biz ishlaydigan soha bo'yicha ham qanchalik ko'p bilimlarni egallasak, bu ham bizni abstrakt fikrlashimizni o'sishiga sababchi bo'ladi. Birozdan so'ng buni tushuntiraman nima ekanligini. Va uchinchidan tajriba, ya'ni qanchalik biz ko'p o'sha hayotiy muammolarga dasturiy ta'minot yordamida yechimlar topish bilan har kuni shug'ullansak, bu bizani o'sha abstrakt fikrlashimizni tezroq bo'lishini ta'minlaydi. Endi bitta misol keltiraman. Faraz qilaylik, sizning jamoaga bitta yangi junior dasturchi kirib keldi. U hali na bir o'zini dasturlash tilida tajribaga ega yoki bo'lmasam o'sha siz ishlaydigan domenda ham tuzuqroq bilimlar yo'q. Ya'ni domen deganda soha deganimda, masalan, ba'zi dasturchilar meditsina sohasida dasturiy ta'minot yozishsa, o'sha meditsina sohasiga oid bo'lgan ba'zi narsalarni xuddi o'sha mediklardek o'rganib ketadi, chunki bunga o'zi majburan bo'ladi. Ya'ni o'sha dasturdagi biror modulni yoza olish uchun, requirementlarni implementatsiya qilish uchun uni o'zi tushunib olish kerak. Yoki bo'lmasam ba'zi dasturchilar menga o'xshab bank sohasida yechimlar yozishadi, boshqalari ta'lim sohasida. Hammaning sohasi har xil. Demak, dasturchi ham o'sha soha, demak, dasturchilar ma'lum sohaga kirganida yaxshi mutaxassis bo'la olishi uchun o'sha sohani o'rganishga majbur bo'ladi. Qachonki biz o'zimizni ustida ko'p ishlab, har kuni dasturlash bilan shug'ullanib, o'sha sohani ham o'rganib, bilimlarimizni orttirib, tajribamizni oshirib borsak, bizni hozir aytgandek abstrakt fikrlash qobiliyatimiz ham kengayib boradi va buni ortidan muammolarga tezroq va aniqroq yechim topishni o'rganamiz. Nimaga? Chunki biz berilgan bunaqa muammolarni tajribamizda oldin yechgan bo'lamiz, birinchidan. Ikkinchidan, ham technical tomondan bilimlarga ega bo'lganimiz, ham o'sha domain tomonlama bilimlarga ega bo'lganimizni, ham tajribamizni ishga solib, mana shularning hammasini birlashtirib, xayolan o'sha xayolimizda maple yasalgan bo'ladi. Xayolimizda o'sha nuqtalarni birlashtirib, tezda yechim topishni o'rganamiz, bunga ko'nikib ketamiz. Endi boshida to'g'ri qiyin bo'ladi. Boshida bizga o'sha qiyinchilikdan yengib o'tishlik uchun dasturiy ta'minotda o'sha komponentlarni bir-biri bilan aloqadorlik diagrammasi bo'ladimi yo boshqa har xil tizimlarni integration diagrammasi bo'ladimi? O'sha diagrammani qog'ozga chizib oladigan bo'lsak, shunda biz o'sha muammoga tepadan qaragan bo'lamiz va xayolimizda tasavvur qila olmagan narsalarni o'sha diagrammaga qaraganda tushunamiz. Diagrammalar chizish ham bu o'sha bizdagi abstrakt fikrlash qobiliyatini yanada rivojlantirishiga sababchi bo'ladi. Qanchalik ko'p diagrammalar chizishga odatlansak, yoki bo'lmasam o'sha fikr xayollarimizni mind maplar yordamida ifodalashga odatlansak, keyinchalik borib-borib o'sha narsani xayolan ham qila oladigan darajaga yetamiz. Keling endi boyiga misolga qaytamiz. Masalan, o'sha jamoamizga yangi junior dasturchi kirib keldi va unga ma'lum bir defektni, mana buni fix qiling deb topshiriq berdik. Endi u junior bola faqatgina tor doirada o'ylaydi va o'sha berilgan muammonigina o'zini fix qilishga muvaffaq bo'lishi ham mumkin. Odatda uni simptomini to'g'rilab qo'yadi. Lekin ba'zida o'zi nima qilganini ham tushunmaydi, chunki u faqatgina o'sha unga berilgan modulni o'zini agar o'rganib chiqsa ham biladi xolos. Ammo o'sha jamoadagi senior, principal, dasturchilar, arxitektorlar tizimni ko'proq bilishadi. Qanchalik tizimni yuqoriroqdan bilsa, unga o'sha defekt berilganda u defektni avvalo sababi nimadaligini, negizi nimada, nimaga bu defekt kelib chiqqan o'zi, undan keyin kelajakda bu bunaqa muammo kelib chiqmasligi uchun nima qilish kerak, mana shu narsalarni o'ylab, muammoga hot fix qilmasdan balki holistik approach bilan yondashadi. Bunda unga o'sha abstrakt fikrlash yordam beradi.
Çünkü bazı da muamma kodingde bu meseleki ham mümkün. Bazı da muamma jarayonlarni takomillashmaganligi ortidan bu muammo kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Bunda o'sha siz qanchalik kod yozmang, baribir u muammoni hal qila olmaysiz. O'sha operationsdagi muammo bo'lishi mumkin yoki resurslarga bog'liq bo'lgan muammo bo'lishi mumkin. Tajribali odam, ya'ni odamlar bilan ishlab, o'sha jarayonlarni o'rganib, o'sha domendagi jarayonlar qanaqa bo'lishini bilgan odam bunaqa muammolarga shunaqa boshqa tomonlama kreativlik bilan yondashib yechim topa oladi. Endi o'sha abstrakt fikrlashda diagrammalarni chizishni roli katta deb o'tdim. Diagrammalarni chizish bo'yicha maslahat beradigan bo'lsam, draw.io degan sayt bor. O'sha saytga kirsanglar, bepul, bemalol xohlagancha, ayniqsa IT sohasida har xil diagrammalarni chizishingiz mumkin, tayyor shakllar ham bor, o'shani olib ishlatish mumkin. Undan keyin ularni o'sha PNG formatiga eksport qilinadi. Ve mabodo o'zgartirish kerak bo'lib qolsa ham o'sha eksport qilingan PNG ni import qilib, ya'ni o'zgartirish imkoni ham bor. Endi mana shu joyga kelganda aytib o'taman, ko'pchilik mendan ko'p so'ragan savol, dasturchi bo'lish uchun universitetda o'qish kerakmi deb. Men doim aytganman, imkoniyat bo'lsa albatta o'qish kerak. Buni o'sha abstrakt fikrlashga bog'liqlik bo'lgan tomonini aytib o'tmoqchiman. Ya'ni biz agar universitetda masalan 3 yilmi, 4 yil bo'ladimi yaxshi o'qisak, berilgan topshiriqlarni vaqtida bajarib, bilimlarni yaxshilab egallab, har xil algoritmik muammolarga yechimni topish bilan shug'ullansak, o'zimiz ustimizda har kuni ishlab boradigan bo'lsak, bu bizga o'sha technical tomonlama va universitetda boshqa tomonlama, masalan, social skill, soft skilllar ham o'rgatiladi. Har tomonlama o'sha bilimlarga ega bo'lishimizga, shu jumladan o'sha abstrakt fikrlash qobiliyatimizni rivojlanishiga ham olib keladi. Ya'ni universitet o'qigan dasturchining bazasi bo'ladi. Ishxonada olib ketish ham unga oson, chunki bunday muammolar bilan u oldin tanish bo'lgan, ozgina tajribasi bor, 3-4 yil bo'lsa ham, o'sha tajribasiga suyangan holda yana davom ettirib ketaveradi. Mana abstrakt fikrlash haqida mana shu narsalarni aytmoqchi edim. E'tiboringiz uchun rahmat.